o'sgan arziydi deb o'ylayman. Mana mevalar. Valovoy sertsa, bandi uzun, so'ygan mevalari juda ham chiroyli holatda turibdi deb o'ylayman. Hali pishib yetilishiga bor. Farg'ona viloyati Quva tumanidan Valovoy sertsa. Endi bular skina bilan yonma-yon ekilgan. So'ygan mevalariga bittadan baho berib qo'yinglar. Juda ham chiroyli. Valovoy sertsa. Ko'pchilik turetskiy variantda gilos ko'rsatyapti, Valovoy sertsa ko'rsating deb so'rashyapti bizdan kommentariyalarda. Yosh 8 yosh, bandi uzun. Skina bog'ni ichiga ekilgan. Changlatadi deb, menimcha changlatgani bo'lsa kerak. Ko'pchilik uyda Valovoy sertsa chaman bo'lib yuradi, lekin meva qilmaydi. Buni turishiga bitta baho berib qo'yinglar. Juda ham chiroyli Valovoy sertsa. Valovoy sertsa. Pishib yetilib qolyapti, xudo xolasa, hali chicha bor lekin. Turish Valovoy sertsa ishyapti hali ham. Shu Valovoy sertsani olgan mevalari. Shu ham Valovoy sertsa. Katta daraxt bo'ladi, chaman bo'lib gullaydi, lekin meva qilmaydi deydi ko'pchilik. Meva qiladi, juda ham chiroyli meva qiladi, lekin meva to'liq pishib yetilmaguncha bu Valovoy sertsada mevalar ko'rilmaydi, umuman ko'rinmaydi. Xonavor olyapti endi anchadan beri. Yirikligi ham yaxshi, yomon emas. Bog' oltiga 6 ekilgan. Shular hammasi Valovoy sertsa. Bir ikkita video ko'rganman. Valovoy sertsa ekmanglar, bog'i yaxshi emas, hamma yomonlaveradi, lekin Valovoy sertsaga yetadigan meva yo'q. Men Valovoy sertsadaqa yukni oladigan 1 gram yo'q, chunki bu sifat bo'yicha, turish bo'yicha birinchi o'rinda turadi. Misol uchun mana shu Valovoy sertsani bitta uzasiz, olib kelib qo'yib 3 kundan keyin ham yukxonaga olib borsangiz oladi. Mana shu Valovoy sertsani, lekin hali to'liq pishib yetilgan yo'q. Mana shu Valovoy sertsa bo'ladi 100%. Lekin so'ygan mevalari maqtagani arziydi menimcha. Chunki ko'pchilik Valovoy sertsa ekkanmiz, adashganmiz, deydi. Valovoy sertsani umri uzoq bo'ladi. Qolganlariga qaraganda Valovoy sertsani umri ancha uzoq bo'ladi. 100 yilgacha xudo xolasa yashab bersa kerak. 70 yillarni ko'rdik. 100 yillarni ko'rganimiz yo'q, 70 yillarni ko'rdik Valovoy sertsa. Bu yonida turgan bahor gilos. Ash boshida skina bilan aralash ekilgan. Bag' hammasi bahor. Bir qator bahor, bir qator Valovoy, bir qator bahor, bir qator Valovoy sertsa. Mevalari 100% yaxshi deb bilaman o'zim, chunki boshidan beri, gullagan paytdan beri aytib kelaman, bizda Valovoy sertsalar yaxshi gulladi, yaxshi tushadi. Valovoy sertsa keyin boshqacha shirin bo'ladi-da. Xomini yesangiz ham shirinligi kuchli. Ko'pchilik mana shunday gullaydi, meva yo'q deydi, lekin meva bor mana shu yerda ham. Mevalari bor hammasida. Daraxt katta bo'lib ketgan, abrezga qilish
Mana valoy sertsa. Mana. Misol uchun bir tub ko'rsatmayapman. Men har birini ko'rsatyapman, lekin mevalari yaxshi. Agar ko'rinayotgan bo'lsa, hammasini tayida mana mevalari bor. Qo'shmag'i bo'ladi. Chunki eskidan bo'lgan qo'shmag'i hozir ham bo'ladi. Mana qizaryapti, sekin qoraygan sari ko'rinaveradi. Qoraygan sari ko'rinaveradi. Bu bahor sort. Bu valoy. Bu ham valoy. Apreskani qattiq qilishlarini so'rab qolardim. Chunki apreskada ham gap katta. Endi changlatish bo'yicha to'g'ri, bitta narsa ham bor bu yerda. Siz bog'ingiz bor, ichiga qaramaysiz. Ichi shunday joyda turibsiz. Erta bahor asalari changlatadigan paytda bu o'tlar hammasi gullagan bo'ladi bitta. Gullagan o'tlarda asalari kelib nimaga? Gilosga emas, o'tga qo'nib, o'tdagi changni olib ketadi. O'tdagi changni, shuning uchun o'tni o'rish kerak. Ko'pchilikka aytiladi bu narsalar. O'tni o'ring, bo'g'izdagi narsalarni olib kelib qo'ying. Asalarining foydasi katta. Valoy sertsaga bandi uzun bo'ladi. Chiroyli gilos bo'ladi. Yuk oladigan odam ham qiynalmay sotadi. Ko'p qaytariladi. Bu narsalar kimdirda vaqti bo'ladi, kimdirda bo'lmaydi. Mana bag'i uzilgan bahor gilos hammasi. Kalibr 27-28 hozircha, lekin bular ishadi. To'liq pishib yetilgan yo'q, lekin uzilyapti ko'p joyda. Bizniki jichcha qilimimiz bo'yicha orqaroq bo'lishi mumkin. Gilos bog'iz bo'lib turib, hozirgi mana shunaqa pokeleniyada mash paytda suv ochalmasangiz meva maydalashadi. Hozir suvni uzmaslik kerak valoy sertsani. Qolgan mevalarni ham pishga kelgan payt. Bahor gilos. Bir dona meva qolmagan. Ular ham bahor gilos. Valoy sertsa ketdi. Yirilik bo'yicha endi valoy sertsa ham ko'pchilik juda yaxshi biladi. 28-30 bo'lgani ham yaxshi. Hosildorlikni zo'r olib tashlaydi. O'ziga o'zi changlamagani uchun ko'pchilik bu mevalarni voz kechib yuboryapti. Endi bitta minus tarafi shu valoy sertsaga ulangan turetskiy shoxlarda ham umri uzoq bo'ladi. Misol uchun siz valoy sertsa bog'ingiz bor. Shuni xuddi shu yoshda 8 yosh, yo 9 yosh, yo 10 yosh shularda yo iskana, yo yorma, yo ko'kkaltaning iloji bo'lmay qoldi. Kesish kerak, keyin ko'kkalta qilsangiz bo'ladi. Shunaqa qilib siz umri uzoq bo'ladi. 30 yil, 35 yil bemalol yashab beradi. Misol uchun bizi skinalarimiz 10-12 yoshga yetganda mevalar maydalashni boshladi. Meva ko'payishni boshladi. Juda ham ko'p meva o'sha boryapti. Misol uchun valoy sertsalarni changlaydi, gullaydi, to'kib yoradi-yu, skina to'kmaydi. Hammasini o'sha to'kib chiqish kerak. Mana boshqa dunyoda, mana boshqa dunyo. Ashlar hammasi valoy sertsa. Bu boshqa dunyo. Bu bahor. Yem bu. Mana valoy sertsan olgan qaranglar mana. Agar valoy sertsalarimiz shunaqa meva solib tursa, agar bizga turetskiy variantdagi giloslarni yarimtasi ham kerak emas. Lekin bular zo'r, mana shunaqa solsa ekan. Mana zo'r, mana juda ham zo'r ushlagan, mana shu valoy sertsan. O'ta ham kuchli ushlab borgan. Lekin qolganlari ham yaxshi mevalar.
Bu ham valavoy sersa. Bunisi ham valavoy sersa mana. So'ygan mevalarga bittadan qarab qo'yinglar. Endi 1 metr bag'ida. Bular skina. Hali bir mayda bo'lib ketadi deyapti, lekin shunga qarab meva qo'yishlarini so'rab bo'lardim. Mana shu holat hozir skina 26-27 ni beradi. Mana shu holatdagi. Sizlar katta bog'lar qo'yib beryapmiz, chunki erta kelajak bo'lishi kerak. Batda har 5 yilda sort yangilansa yo boshqa bo'lsa, siz sortingizni aylantirolmasligingiz kerak edi. Skinadan ham kuchli boribdi bu valavoy sersalar. Juda ham chiroyli holatda. Shuning uchun men aytganman. Bular skina 100%. Quyib oladi skinalar, egilib shoxlari sine deb ketadi. Kalibrovkasi yaxshi, yomon emas. So'ygan mevalari bular skina. Bular ona bog'lar. Bulardan biz faqat shox uchun ko'p foydalanamiz. Bular bahor, yana bir qator bahor va bir qator yana skina ketdi. Skina bitta minus tarafi mevani ko'p olgandan mana xuddi shunaqa shaklda quyosh urib qo'yapti. Lekin matdagi mevalar ham yomon emas. Juda ham chiroyli. Turekki variantimiz uchun. O'zlaringizda baho beringlar, qaysi bir sort yaxshi? Valavoy sersami yo misol uchun skinami, Realtia'gami, Sweet Harmi, Sweet Arianami, Giant Ritmi, Yermadorskimi, Carmenmi, Nimbami? Sortlar misol uchun ko'payib ketyapti yiliga. Misol uchun mana skina navdan 2 dona uzamiz. Bu valavoy sersa. Bu mağdagi 2 dona skina. Endi bu so'ygan mevalarga bittadan like bosib qo'ysanglar arziydi deb o'ylayman. Mana yonma-yon qilib ko'pchilik valavoy sersadan ancha mayda, bunaqa degan gaplar bor, lekin bu skinalar valavoy sersadan ham keyinda, ancha keyin. So'chi mana shu yerda quyib olgan mevani deylik, mana. Quyib olgan, bir boshdan olamiz. Hamma meva bir xil. Yoniga qo'yamiz, bir xilda mana meva pashti. Lekin bu skinalar hali ishadi, hali ishib katta bo'ladi. Shuning uchun skina ham yaxshi variant, lekin shu abreska variantini I+ gulidancha voz kechib yuborasiz, shunda zo'r bo'lib ketadi, o'ta ham. Mana so'ygan mevalar qaranglar. Ko'pchilik giloslar to'kib yuborib yirik qilyapti, boshqa qilyapti, bir tupini yo boshqa sinab ko'ryapti va bitta sinov ham bitta katta effekt beradi. Shuning uchun skina qo'shmog'i deydi ko'pchilik. Mana bu gilos bilan valavoy sersa farqi borda, valavoy sersa pishyapti. Mana skina giloslar hali pishgan yo'q. Video foydali bo'lgan bo'lsa bittadan like bosib qo'yishlarini so'rab qolardim. Yana qanaqadir sort ko'rsatish kerak bo'lsa, kommentariyalarda kutib qolaman. Shunga qarab ko'rsatib beramiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.